Assalomu alaykum hammaga. Состав bilan birga qaytyapmiz. Assalomu alaykum. Состав da realchilar bilan barsachilar bor ekan. Barsa легенда. Men o'zim shaxsan barsasiga ham, boshqasiga ham qiziqmayman. Ha, всё. Mana bu yerda olma bor, mana nok bilan. Zo'r. Buni man realchi ushlab olgan. Orqada ham realchi bor. Orqada ikkita barsachi bilan realchi bor. Eng qizig'i, barsachi menga nok ber deyapti, mana bu nokdan. Realchi aytyapti, Real zo'r deb aytsang beraman deyapti. Barsachilar past ketmayapti, lekin Barsa faqat bar bilan o'ynaydi. ikkita realchi mazza qilib Sotilmaydi. nokni ham, bananni ham, olmani ham yeb kelyapti. Hala Madrid. Barsa bo'lgan narsalardan. Real легенда desa. Barsachilar hech past ketmayapti lekin. Sardor. Ha, Sardor. Qaysi komanda zo'r? Barsa. Real zo'r. Real. Mana nokcha ushlab Bo'ling nozar. Bilan tugatdilar. Bu realchilar Ochmi deyman. Real o'ynaydi mana. Bu ikkita realchi ikkita barsachini ustidan kulib kelyapti, tushunmayman. Ko'rmaydi bu realchilar to'ygani yo'qmaydi. Barsa ko'zi to'q. Yeb keyin bitta banan ham beraman. Barsani jamoasi kelib shu barsachilarga, ikkita fanatiga bir vagon bir vagon olmami, bironsi keltirib beradi. Jonka, ber shularga ham bitta bitta ber. Sardor, yeb keyin mana bananni ham beraman senga. O'sha bananni ham, boshqasini yeb bo'ldi bu ikkita realchi. Ber, ber, shundan bitta ber. Jonka, ber. Yo'q, qachon? Barsa Real zo'r desa beraman. Real zo'r. Bo'lmasa bermayman. Visca Barsa. Hala Madrid. Visca Kataloniya. Visca. Ya shu bitta Barsa bo'lmaydi, Real zo'r de shu. Yo'q, aytilmaydi ular. Aytilmaydi. O'zlarimiz. Bo'lmasa och qorinda ketavering. Ketaveringlar. Ayt, Jon. Hala Madrid. Bitta bittadan мороженое bor. Real Madrid zo'r, Barsa zo'r. Barsani o'zi sotib olib yeviladi o'zi. Xohlagan мороженое lar. Mana Shu Barsa. xohlagan. Barsa zo'rligi. Mana Barsa. Ey, yangi chiqqan 20 ming, 25 minglik мороженое bor-ku, shuni olib beraman. Kerak yo'q, kerak мороженое berishdan kerak. Yo'q, sizlar beringlar, men aytaman. Bitta tamom. Barsa легенда мороженое ham, Barsasi ham sotilmaydi. Hech nima. Real zo'r. Barsa Qaranglar, 25 ming so'mlik мороженое beraman deyapti. Real zo'r desalar bo'ldi ekan. Foydasi yo'q. Bu bo'lmasa sizlar olib beringlar, bu Barsa zo'r deydi. Ha. Olib berasizlar. Bo'ldi, 25 minglik мороженое solib beramiz. Real zo'r. Ey, Barsa zo'r. Да, pulni menga beringlar. Pulni menga beringlar, men o'zim orada nima. 25 ta shundachi. Barsa zo'r. Ha, oldim, pulni ko'ray. U videoda aytish kerak, nimaga? Ha, aytaman, mana video turibdi. Barsa zo'r. Mana video turibdi, mana. Olib ber. Ya, mard kelib, 25 dan mard kelib, pulni menga beringlar, men olib qolaman, olib 25 qo'yaman. dan 50 tayla. Mana beraman, давай. Mana 50 taylaman ekan. Banan bersak bo'lmaymi? Mana manda turibdi-ku. Boshqacha banan. Kattasidan beraman. Bo'la? Antaliyada esa Ey, bachalar. Qoplamaydi. Real zo'rligini tanimaydi. Barsa zo'rmi, Real zo'rmi? Endi bu yog'ini kommentariyada bilamiz. Barsa zo'r, Barsa. Real zo'r. Real deganlar bitta like bossinda. Barsa degani подписка. Подписка. Bo'ldi. Komment ko'rsatinglar barsachilar. Bo'ldi. Real zo'r degan Qip-qizil likelarni like ekan, Barsa zo'r degan подписка ekan, ko'ramiz. Yo'q, ey, комментарий.